O'rtog'ingiz bilan bajarish uchun bitta zo'r sekretni dostojeniya bor. Missiya nomi Nituda bayuish. Missiyani bajarishimiz uchun o'rtog'laring sizlarni 20 marta granataga portlatish kerak. Libik kartasini tanlaymiz. Bizrank rejimda ham bajarsanglar bo'ladi. Minus yeyish kerakki yo'q. Kartani chetroqga tushganimizdan keyin ikkita granata topamiz. Sizlar o'rtog'laringiz sizlarni portlatib chiqib ketasizlar. Shunaqa qilib 20 marta bajarganlaringizdan keyin 20 dostojeniya ochkosini qo'lga kiritsanglar bo'ladi. Video sizlar uchun foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.